Qo'lga olib bu kun ojiz qalamim, tarix eshigidan bo'ylagim keldi, yutib bo'g'zimdagi dardu alamim, ajdodlarim ruhin kuylagim keldi. Sizni yod etmoqlik mening uchun farz, ulug'lar hattoki farang eli ham. Adolatingizdan bu kurrai arz halovatin topmish bir nafas, bir dam. Zulmdan adolat ko'ksi yarador. Haqiqatning ko'zi o'yilmish nogoh, toptalgan g'ururu nomus or nochor, ilmni komiga tortar edi choh. Atadilar uni sohibqirondek, adolat qilichi bo'ldi dunyoga. Islom dini uchun bo'la oldi zeb, Qur'onni teng etdi nurli ziyoga. Shundayin bir buyuk ezgu niyatlar. Janglarga kirdingiz ayamay jonga, har ishda maslahat va mashvaratla barpo ayladingiz mulku Turonni. Arziydi vatan deb bag'rimni tilsam, ajdodlarim yodi shavkatu shonim, xalqim tarixini doston deb bilsam, siz uning shoh bayti, sohibqironim.